Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz подписчик lari. Do'stlar, bugun Avtoshopni ko'chasidan 200 kvadrat hovli joyimiz sotuvga qo'yilgan ekan. Shuni sizlarga обзор larni ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz. Ko'chalarini ham ko'ringlar, asfalt bo'lib tayyor bo'lib turibdi ko'chalar ham. Ikki tomonlama kiradigan ko'chalari. Bandan kelsangizlar, Turk bozor tarafdan kelasizlar, Chakkaparning ko'chadan kelasizlar. Bandan kelsangizlar, Avtoshopdan kirib kelasizlar, bu yon tarafdan kelsangizlar. Eldilaringizda yine burchatkalar bo'lgan. Tayyor burchatkalar bo'lib, fasad qismi ham shunday chiroylatib qurilgan. Uyimizni video наблюдение si bor. Bunda bir kamera, bu yoqda bir kamera, bog'ning orqasida. Bu hovli joyimiz ikki tomonlama ko'cha, orqasidan ham girib chiqsangiz bo'ladi, oldindan ham. Shu tomonlama yaxshi tarafi bor. Esa unda, do'stlar, ichon qismi bilan tanishtirib o'tamiz. Eshigimizni yine ko'rib turibsizlar. Eng oxirgi model yaxshi eshiklardan qo'yilgan eshiklarimiz ham. Hovli joyimizga girib kelish qismimiz shunday обшивка qilingan eshiklar ham. Bismillahirrohmanirrohim deb kiramiz yine. Kirganimizdan shunday holimiz bor, do'stlar. O'ng tarafimizda раковина место si kafellar urilib, shunday chiroyli bo'lib turibdi. Xonamizni, holimizni enine 4 metr, uzunasına 12 metr. Holimiz. Shunday ko'rinishda yine. Endi, do'stlar, потолок larimiz натяжной потолок qilingan. Eshiklarimiz Rasulov eshiklardan qo'yilgan. Yaxshisi. O'ng tarafimizda ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. 1, 2, 3, 4 tane bir eshikni arkasından bir tane 5 tane registr qo'yilgan. Issiqqina oldi. Pollarimiz laminat pol qilingan. Berimiz zalimizni bular endi спальня qilib qo'yibdi. Zalimizni. 4 8 zalimiz ham. Pollarimiz laminat pol qilingan. Registrlarimiz yine akva registrlardan qo'yilgan, akva plastik oynalar qo'yilgan. Xonadonimizni shunday zalimiz shunday ko'rinishda. Bu yerga bir ya fon berasizlar, ya обой qistirib bersangizlar ham bo'ladi. Bu uyda ko'p yashalmagan, do'stlar. Olib turib tashlab qo'ygan uy egasi. Hozir shunga endi shunday ko'rinishda ozgina bir ikki ishlari bor. Xonadonimizni televizorlar ketadi. Televizor, kir mashin, холодильник ketadi. Qolgan o'ch qoladi. Konditsionerlar qo'yilgan, ko'rib turganlaringizdek. Endi keyingi xonasini ko'rsatamiz. Keyingi xonamiz ham спальня miz birinchi etajdagi. Shunday ko'rinishda yana. Pollarimiz laminat etilib tayyor bo'lib turibdi. Birimiz детский спальня. Shunday ko'rinishda, do'stlar. Спальня sidan chiqqanimizdan keyin chap tarafda санузел imiz bu. Санузел imiz ham до потолка kafel qilingan, aristollar qo'yilgan. Bolalarimiz ham yine shu ko'rinishda yine. Душевой lar ham yaxshisidan qo'yganlar, do'stlar. Keyin birimiz кухня miz. Кухня miz обой qilingan, полностью до потолка hamma yeri обой etilib, registrlar ham tozasidan qo'yilgan, обшивка qilingan, bog' tarafga chiqadigan eshiklarimiz ham eshikdan qo'yilgan. Shunday кухня larni chiroylatib ko'p ko'pdilar. Polimiz taxta pol, ibida podvol bor bu yerda, do'stlar. Podvoli. Холодильник ketadi, kir mashin ketadi aytganimizdek, и televizorlar ketadi, do'stlar. Qolgan o'zida qoladi. Hovli joyimizni ya aytganimdek sizlarga bog' taraf qismini ko'rsatib o'tamiz. Bog' tarafidan chiqsak endi, do'stlar. Eshiklar ham yaxshisidan mustahkamidan ko'p ko'pdi. Hamma yeri reshotka qo'yilgan, birinchi, ikkinchi etajlardan ham даже. Bellarimiz yine стежка etilib, shunday ko'rinishda yana. Летний tualetlari bor. Ступенька lar стежка etilib turibdi. Endi bellarni bezatib bersangizlar tayyor joy. Darvozalar ham demir darvozadan. Aytganim ya, ikki tomonlama girib chiqadigan xodi bor dedim-ku sizlarga. Shuning ko'rinishdan bu tarafdan shuni bir do'kon ochib bersangizlar, bir biznes etsangizlar ham bo'ladi. Стяжка lar etilib turibdi, inan ko'rganlaringizdek, полностью hamma yeri. Bu anda yine ko'chani ham aytganimdek, avtoshopdan kirib keladigan ko'cha inan. Xohlasangiz bundan kirib kelasizlar, xohlasangiz yana aytganimdek, chakkapanik ko'chadan kelsangizlar ham bo'ladi. Stolbalar inan o'zini xonadon egasi o'zi uchun ko'ra bir stolba qo'yib, to'qnam tortib qo'yibdi. Tayyor. Eng bu qo'ng'ichlarni ko'rib ko'rsak, ya'ni yerdan chiqqan haddi. Bular ham haddi shu yerdan chiqarib solsa bo'ladi. Hamma tomonlama qulayliklarga ega xonadonimiz. Mesela do'stlar, sizlar endi kanalizatsiyasi yine chiqqan yerda kanalizatsiyasi. Endi sizlarga ikkinchi etaj bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi etaj bilan tanishtirib o'tdik, do'stlar. Endi ikkinchi etajga chiqaverishda bunda yana лестница ni endi berib qo'ymoq, yana qo'ymoq endi bersangiz bor, kesan kamini olib qo'ysangizlar ham o'zingiz bilasizlar. Berib qo'ymoqqa места si bor. Лестница lar taxtadan pishib ketilib, laklar urilib mahkam bo'lib turibdi. Ikkinchi etajga chiqaverishimizda chiqqanimizdan shunday bir xoli bor kichkina. Kirganimizdan shunday yana aytganimizdan 8'e 4 gостиница bu. Потолок lari ishini gipsokarton figura bilan bezatilgan. Bu yerlar ham yana registrlar qo'yilib, oppoq plastik oynalardan qo'yilgan, reshotkalar ham qo'yilgan yana. Shunday ko'rinishda yana, do'stlar. Pollarimiz laminat pol ham ber. Registrlar tashlab o'tilgan bu yerga. Endi ikkinchi zalni ko'ramiz. Ikkinchi zalimiz 6'ga 4 tushgan. Aquaplastik aynalar qo'yib, registrlar qo'yilgan. Навес lar ham etib qo'yib turib, ajoyib etib. Yine ko'rib turganlaringizdek, shuning orqa tarafidan ham kelib chiqadigan xodi bor. Endi bu yerda спальня si bu. Bu yerda o'sha o'zlarini qo'yib qo'yibdilar uygalari. Потолок lar ham gipsokartondan bezatilgan. Laminat pol etilgan. Shuning tayyor holatda. Do'stlar, endi mana pulini kelsak, uy egasi pulini 77 000 dollar deb turibdi. Kelishiladigan yeri bor. Joyimiz местоположение si Avtoshopning ko'chasida, Gullar yo'lidagi, kvadrat metri 200 kvadrat metr. 2 etaj hovli joyimiz. 8'e 25. Esa onda do'stlar, like bilan подписка yoddan chiqarmanglar. Like, подписка borsangizlar, sizlar uchun sifatli, yaxshi solingan hovli joylarni ko'rsatib borishda davom etamiz. Kimda kim uy joyini sotmoqchi bo'lsa, ekranlardan nomerlarimizni qo'yamiz. Murojaat etsangizlar, reklama etib berib, sotib ham beramiz, do'stlar. Esa keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qilamiz.